Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Infactor Executive klubi a'zolari. Har oyda bir marta ko'rishadigan yopiq dasturimizga, yopiq klubimizga xush kelibsizlar. Biz Hasan akam bilan niyat qilgan edikki, shu yerda Infactor Executive klubimizda bo'ladigan yig'inlarni ham o'zi ichki yopiq klubimiz uchun mo'ljallangan suhbat bo'lsa ham, elga, yurtga, jamiyatga ham bir manfaatli bo'lsin degan ma'noda suhbatlarimizni hozir to'g'ridan to'g'ri Infactor YouTube kanaliga qo'yamiz. YouTube kanalda bizni ko'rib turgan insonlar ham bugungi mavzudan ham o'zlariga bitta yaxshi g'oya olishsa, yaxshi fikr, yaxshi bilim olishsa, haqlarimizga duo qilib qo'yasizlar. Ochig'ini aytaman, haterlar bo'lsa, ayamasdan blokka tiqib qo'raman. Yoqmasa chiqib keting deydigan fikrni boshidan aytaman. O'tgan safar Eldor akam gapirganlarida, Husan aka, Infactor obro'sini tushiryapsiz, bunaqa spikerlarni chiqarmanglar degan ma'noda. Aslida bu mavzu faqat yopiq auditoriya uchun mo'ljallangan bo'lsa-da, ochiqqa bersak ko'proq insonlarga foydali bo'ladi degan niyatda ajitaniyani kamaytirishinglarni so'raymiz. Do'stlarni davrasida bo'ladigan suhbatlarni ko'pchilikka bir foydasi bo'lsin degan ma'noda ochdik. Xudo xolasa har oyda bir marta Infactor Executive klubimizning yig'ilishi bor. Bu yig'ilishda shu klubimizdagi do'stlarimiz o'zlarini bilimlari, tajribalari bilan bitta-bitta ulashsalar ham, hozir mana Allohning barakasi 80 ga yaqin klubimiz a'zolari bo'lishibdi. Men bugun navbatdagi spikerimiz Umidjon akaga navbat berishdan oldin bir yana yaxshi yangilikni aytaman. Xudo xolasa dushanba kuni Infactor Executive klubi a'zolari bilan 30 kishidan oshiq inson Seyshel orollariga, Istanbulga ketamiz. Kecha maslahatlashib shu klubimizga bir yaxshi do'stimiz ukamizni safimizga qo'shdik. Bitta qarsak ilosida men birinchi sahnaga Muhammad Ali Eshonqulov ukamizni taklif qilsam-da, keyin so'zni navbatini qolgan bugungi spikerimizga beramiz. Muhammad Ali, Infactor Executive klubimiz a'zosi bo'lganingiz bilan tabriklaymiz. Alloh nasib qilsa, bugun pasportingiz chiqib qolsa, birgalikda boramiz. So'zni sizga bir og'iz berib qo'yaman. Xo'p, assalomu alaykum barchaga. Hammaga rahmat taklif uchun, juda xursand bo'ldik. O'tgan safar Infactor haqida fikr so'rashdi, videoga ketarkan deb. Shuni hozir jonli o'zim aytib qo'ymoqchi edim. Yer yuzida jannat bormi deb so'rashganda, ha, jannat bor deb aytishgan. Qayerda agar bir ilm majlisi bo'lsa, o'sha ilm majlisiga yaxshi insonlar to'plansa, ana shu joydan kecha Murod aka ham aytdi-ku o'sha marafonda. U arsh alogacha deydi, farishtalar to'lib ketadi deydi. Juda nur chiqib turadi o'sha joydan deydi. Va u joyda juda ko'p Allohdan rahmat yog'ilib turadi va qalbingiz shu joyga shuncha talpinadi. Agar o'sha joyda bo'lsangiz, ketkingiz kelmaydi-da. Qayerda agar o'shanaqa holat kuzatilsa, o'sha yerdagi jannat bo'ladi dedi. Men keyin oxirida aytdim, Infactor bu yerdagi jannat deb. Sababi bir marta ta'mini, mazasini totgan odam chiqib keta olmas ekanda. O'sha birinchi praktikum intervyuga chaqirganlaringizda bunday aurani ko'rib, auditoriyani ko'rib juda xursand bo'lganmiz. Shunday yaxshi insonlarning yonida yurishga bir iroda qilgan Allohga ko'p hamd sanolar aytamiz. Sizlarni, ayniqsa Hasan aka, Husan aka, sizlarni jamoani haqqiga har kim duo qilamiz. Alloh agar rizqimiz qo'shilib boradigan bo'lsak, Seyshelga barakali, fayzli qilsin, manfaatli qilsin. Biz sizlar bilanmiz. Yaqin bir ukadek qabul qilganlaringiz uchun, samimiylik uchun kattakon rahmat, tashakkur, rahmat ustoz. Katta rahmat Muhammad Ali. Rahmat, salomat bo'ling. Kecha Turkistonda juda bir yaxshi yig'ilish bo'lganda hoji akam dadalarini chaqirib bir nima qildik, suhbatlarni oldik. Juda ajoyib inson, zo'r tarbiya berganlar. Har birimizni farzandimiz shu ukalarimizga o'xshagan inson bo'lsin. Endi yoshi kattalar nuqtai nazaridan aytamizda. Shuning uchun Xudo xohlasa o'zi mana Seyshelga biza uchta spiker va'da qilgan bo'lsak, nasib qilsa Lazza akam, Hasan akam, Murod aka, Muhammadjonov bo'lgan bo'lsa, mana borayotgan do'stlarimizga bir yaxshi hadyamiz bo'ladi. Nasib qilsa, Alloh nasib qilsa, Murod aka Nazarov, Murod Building asoschisi ham
Seychelles'de bizga qo'shilarlar. Ey mana sizga ham bitta so'z beramiz. Yopiq davr uchun alohida hech qayerda aytilmagan suhbatlaringizni bir kun speaker sifatida Abdukarim aka Mirzayev bilan ham Turkiyada Istanbulda xudo xolisa suhbat qilamiz. Bu odatda yaxshi narsa bor ekanda. Biz endi Hasan aka bilan kam narsani va'da qilib ustiga qo'ldan kelgancha bir yaxshilik narsalarni qo'shsak, o'sha insonlarga bir manfaatli bo'ladi. Bizani ko'rib turgan ko'plab muxlislarimiz bor. Nimadir biznes qilganingizda, ayniqsa yosh ukalarimiz ko'p narsani va'da qoradi. Klientni pulini olaman deb 10 ta yoki 100 ta narsa va'da qilsa, 10 ta narsa va'da qilib 9 ta qilsangiz, klient ham vaqt bitta bermagan narsangizdan norozi bo'ladi. Bitta ikkita narsangizni va'da qilsangiz, klient o'sha bergan pulingizga qadrli deb qabul qilsa-yu, ustiga yana bir narsa qo'shib bersangiz, kutganingizdan ko'ra expectationni oshirgan. Menimcha Toni Sheymida dastavlay shastida ham shu ko'proq narsani bering deydigan narsani ilinilar deydigan bir fikr aytganida, xudo xolasa mana borayotgan 32 ta do'stlarimiz uchun bir maza qilib ham yaxshi suhbat, yaxshi dam bo'ladi degan niyatdamiz. Hasan akam bilan shu tajriba natijasida shuni tushundikki, Infactor Executive klubimiz ko'p emas, yilida 2 marta xudo xolasa yopiq formatda safar bo'ladi. Bu bittasi yilni dekabr yopib, yanvarda bir maza qilib o'zimiz xursand qilamiz degan ma'noda borib kelsak, yanvar oylarida bor, yana fevralga o'tishi mumkin. Ikkinchisi, mana shu yozgi jaziramasida 45 gradus bo'lib turganda, hozir Seychelles orollarida 27 gradus ekan. Maza qilib borib keladigan yaxshi boshqa payt o'zimiz ham oila bilan ham deyarli bormaydigan nima davlatlarga mana shu do'stlar bilan boramiz degan niyat qilganmiz. Xudo xolasa Alloh o'zi bardavom qilsin. Endi bugungi shu klubimiz a'zolari Umid akamizni sahnaga bitta qarsa yozsida kutib olamiz. Umid akam o'zlari juda katta strahovka nima bo'ladi o'zbekchada? Strahovka bo'ladimi? Sug'urta sohasida tajribalari ko'p, lekin mavzular ko'p. Auditoriyamizga qiziq bo'ladigan mavzular nima deganda, 2-3 ta mavzularni ichidan risk menejmenti, tijoratda biznes egalariga risk menejment bo'yicha bitta yaxshi mavzu tayyorlab kelganman deganlar. O'sha gap ajdanni katta qilmasdan bitta yaxshi fikr olsak, bitta yaxshi o'zimiz uchun yangi insight olsak, rozimiz degan ma'noda fe'lni keyin qilib qabul qilamiz. Ajab emas, har birimiz shu yerda hayotda qancha 10 yillab, 20 yillab hayot maktabini bosib, biznesda, tijoratda baland pastlarni ko'rib, nimadir fikr xulosalarimiz bor. Bugun Umid akamizdan xudo xolisa o'rganamiz. Umid aka, xush kelibsiz. So'z sizga. Bilmaganlarga o'zingizni tanishtirishdan boshlaysiz. YouTube'ga zapis ketadi, marhamat. Rahmat sizlarga. Assalomu alaykum klubdoshlar. Hammanglarni ko'rganimdan xursandman. Yaxshi kayfiyatda, sog'lik salomatlikda. Mani ismim Umid Xudoyberdiyev. Sug'urta sohasida ishlayman 17 yildan beri. Sug'urta sohasida shu iqtisodimizda biznes sohasiga, fuqarolarga himoya berish, sug'urta himoyasi, undan tashqari risk menejment, risklarni boshqarish yo'nalishida shu ilmni olib boraman. O'zim shu kompaniyani boshqaraman. Hozirgi mavzuyimiz Husan aka bilan maslahatlashib shuni qildikki, men o'zim soham bu risk menejment. Risk menejment degan tema bu yerda sizlarning e'tiboringizni shu riskka, xavfga qaratmoqchiman. Chunki bu yerda hamma klubda biznesmenlarda biznesmen degani yo'lga chiqqan bir insonda, risklarni tan olib yo'lga chiqqan inson. Lekin biz buni ko'p joyda ko'zdan nari tutamizda. O'shanga hammamiz qaysi darajadamiz, riskni boshqarishda qaysi o'rindamiz, shuni bir e'tiboringizni shunga qaratmoqchiman. Bu o'zimni shu mavzuim bilan-da. Nosal negativ joylari ham bor, roz bo'lasizlar. Chunki endi negativ narsalar ham hayotda bor. Shunga mana shu riskga e'tibor, endi o'zi bu mavzu katta mavzu. Bu risk institutlari bor butun dunyoda, Amerika, Yevropada celi ilmlar katta akademik bilimlar qilinadi. Bu juda keng mavzu. Men sizlarni e'tiboringizni prosta o'zingizlarning biznesingizda o'tbotni eslatib borsam, o'tbotda fokusingizni qaratib borsam maqsadga erishgan deb bilaman.
И азгина бутта кейслар бор, уларни ҳам бирга бир ҳозир ана қилиб кўрамиз. И ўзингизнинг бизнесингизда ҳам ўшани бир тасаввур қилиб кўрасизлар. Шунга эътиборингизни қаратсам, ўша мақсад шу. Демак, так, энди бошлаймиз. Ko'pincha asosan biznes haqida gaplashamiz-da. Biznesda mana hozir birinchi resurslarni ko'rib chiqamiz. Resurs mikrofon balan bo'lib ketmayaptimi? Normal. Zo'r. Biznesda mana hamma o'zining biznesini tasavvur qilursin, mana shunaqa to'r xil xarajatimiz bor. Birinchisi vaqt. Bizda ketadi, vaqtimiz ketadi. Shu biznesimdan hamma o'zining biznesini tasavvur qilsa, i bu asosiy resurs, i qaytmaydi bu xususiyatida bu. Demak, shu vaqtimiz ketyapti. Boshqa biznes qilsa, o'tta marginalnis, nafi, mo'jiz qadriyati zo'rroq bo'lishi mumkin edi, lekin biz shu hozirgi o'zimizning biznesimizga vaqtimiz ketqizyapmiz. Вот. Ikkinchisi moliya, pulimiz ketyapti. Biz u pulni tikib, endi u biznes shu xususiyati shuki, siz moliya kiritasiz va sizga moliya qaytadi. Ma'lum bir vaqt davomida. Вот. Bu moliya asosiy kuch. Moliya bo'lmasa biznes endi boshlamaysiz-da, qiyin. Вот. Uchinchisi risk. Siz risk tan olasiz. Demak, sizda vaqtingiz bor, pulingiz bor, ideyangiz bor. Endi bunga riskka borasiz. Hayotda ideya ko'p, biznes plan ko'p, lekin biznes kam. Agar tafovutini olsangiz, 10 ga 1 ham to'g'ri kelmaydi. Ideya, xayollar juda ko'p, kosmosga chiqib ketish, Elon Musk bitta chiqib qoldi, o'zi 1000 ta Elon Musk ideyali odamlar bor-da, o'zi aslida. Bittasi chiqdi. Nimaga u chiqdi? Chunki u riskka bordi-da. Biznes planni yoniga biz risk qo'shmiz bilan u biznesga aylanadi. Atak biznes plan bo'lib qolib ketadi. Institutlar ishlaveradi, biznes institutlar har xil oliygohlar ishlaveradi, o'ylab topaveradi hamma narsani. Ya'ni o'shaning uchun ham amalda amal orqada ilmdan, ilm oldinda. Endi ilmni biznesga aylantirish uchun mana risk kerak. Lekin men hozir bu yerda hozir sizlarni e'tiboringizga nima qaratmoqchimanki, risk endi qanaqadir negativ tushunchada nima qaratmoqchimanki, riskni xarajatga aylantirib yuborish. Chunki mana aytishadi-ku, agar muammoni pulga hal qilsa, u muammo emas, u xarajat. Demak, biz riskni ham, demak, agar bu muammo bo'lsa, risk buni xarajatga aylantirishimiz mumkin. Qanaqa buni boshqarib? Boshqaramiz, kerak budjetirovniyani qilib qo'yamiz, joy-joyda o'ylab, taqsimlab, uni hozir metodlarini hammasini ko'rib chiqamiz va uni xarajatga aylantirib yuboramiz. Endi bu yerda misol. Misol biznesdan emas, misol yo'l harakati qoidasidan. Misol uchun biz, mana hammamiz haydovchimiz, mashinamizda sariq chiroqga o'tishimiz bilan o'zimiz riskga qo'yamiz-da. Chunki sariq chiroq uje nariga qarama-qarshi yo'nalishni harakatga qo'yadi. No siz uni ko'rdingiz-da, lekin o'zingiz riskga boryapsiz. Lekin sariq chiroqga o'tganda endi ko'pincha avariya bo'lmaydi, agar buni ehtimolligini olsak, 10% desak, допустим, 10 ta sariqga o'tganda bitta avariya bo'lsa, i u avariya nech pulli bo'ldi? 1000 dollarli bo'ldi. Demak, siz bitta sariq chiroqga o'tishingiz 100 dollar turadi. Mana bu riskga qana xarajatga o'tkazish. O'sha oldingi 9 ta o'tganingiz ham hammasiga 100 dollar spesat qilaverasiz-da. Вот. Keyin yana 4-inchisi bor, bu ham qizig'i, qo'ldan ketgan imkoniyat. Bu ham resurs, bu ham xarajat ketadi. Second best dedi. Ta'rif bergan risk maqsadga erish yo'lidagi ma'qullikka ta'sir o'tkazish, noaniq. Demak, bu yerdan bilsak bo'ladiki, shu risk bu noaniq narsa, qachon bo'lish noaniq, chunki biz umuman
неопределенности на достижение цели. Бу риск бизани мақсадга эришишимизга мешает қиладиган нарса экан. Любой пат кеп чиқади ва мақсадга эришмаслигингизга олиб келади. Энди у мақсадга эришишингиз учун ҳамма критерийларни бошқаришингиз керак. Бу мана бу риск бўлади. Демак, хавф хатар. Так, qanaqadir bir boshqa tushuncha bilan qaraganda qanaqadir bir kasal odamda qo'pol qaytganda. Chunki siz meni biznesim uchun bo'lsangiz, meni kasal deb o'ylaysiz-ku, bu nima qoldi, qanaqa sotadi buni? Ilish men sizni biznesingizni bilmasam, menga vobshe tyomniy lesdi, u qanaqa bo'zi bu anaqa bu yuribdi, marginalist eplab yuribdi deb o'ylaysiz-ku, qo'pol qaytganda. И o'sha riskni qabul qilgani bilan u qo'pol qaytganda o'sha devonadagi odam bo'ladi-da. Chunki qanaqadir eksport import operatsiya bo'lsa, siz bu yerga olib kelishingiz bilan bu yerda konkurentsiya yetarli, misol uchun nimadir mol olib kelsangiz, оборудование olib kelsangiz. Bundan tashqari uni marginalnisi, keyin turib qolishi bor, u pulizam sizni aylanish tezligidan daromad qilasiz-ku. Vaholanki, mana shu risklarni biz tan olamiz-da. O'sha narsani, допустим, nimadir olib kelishimiz bilan. Вот. Риск, демак, бу хулосамиз шуки, риск устида қурилади тадбиркорлик. Биз ҳаммамиз бизнесда риск устида ўтирамиз. Вот. Кейинги тезисимиз, тадбиркор бўлган инсон риски тан олади, что мана шу моли простой бўлишини ҳам кўзда тутади. Ҳақиқий тадбир простой бўлишини ҳам пули кассовый разрыв бўладими, ёки ҳамма нима риск, конкуренция асосан мана рискларимиз бор. Ҳозир бу ерда конкуренцияни ҳам бўлиб кўриб кўрамиз. И кейинги хулоса риск даромадга алишилади. Қанча кўп рискка борган одам кўпроқ маржа топади. Қанча кам бўлса, инвеститсияда ҳам худди шунақа ва хоҳлаган бизнесда ҳам худди шундай. Қанча кўп рискка борсангиз, шунча маржа кўп бўлади. Энди бу ерда буни тафовути, буни бирга бўлган мутанособликда эмас гап, но риск даромадга алишади деган фактда. Вот. Энди ҳалиги охирги шу фикримиз, илм билан бизнеси фарқи, уни ичида риск бўлиши билан. Бир-бир. Шу риски борлиги билан фарқ қилади. Идеяни бизнесдан фарқли деган нарса риски борлиги. Энди хавф-хатар тадбиркорлиги таъсири. Mana hozir yana ozgina tarixga qaytamiz. Mana Amir Temur davrida bilasizlar tadbirkorlik kuchli rivojlanganda, u oldin ekonomikani qilib qo'yganda, keyin jang bosgan. Keyin уже o'zini военный kompaniyasini anaqa qilgan. И buni birinchi o'chirda tadbirkorlik ichki xavfsizlikni ta'minlash bilan ta'minlagan. И mana sizlar nima deb o'ylaysizlar? Nimaga Buyuk Ipak yo'li Amir Temur davrida rivojlangan? U Buyuk Ipak yo'lidan yaxshi daromadlar tushishini bilganda, ўшан таъминлашга йўлга ўтган. У кучли экономист бўлганда ҳам бирдан бир уже анақа бўлгандан саркарда бўлгандан ташқари. У Амир Темур Буюк Ипак йўлини биринчи ўчирда хавфсизлигини таъминлаб ривожлантирган. Ҳар хил атакалар, набеглар, мисолчи билсангизлар, ўртада карвонсаройлар қурган ва жёсткий қонунлар қилган. Жёсткий қонунлар, что карвонга атака қилганини уни мулки бунга бериб ёрилади. Qattiq-qattiq o'sha o'limga olib boradigan anaqalarni qilgan karvonga tegish shunda o'sha riskni nolga olib kelib qo'ygandan keyin Ipak yo'li Amir Temur davrida maksimum pikka yetgan o'zini o'shani tovar obroti bo'yicha, daromad bo'yicha. И o'sha puldan u военный kompaniyasini finansir qilganda. Bo'lmasa qishloq xo'jaligi boshqadan uzoqqa borib bo'lmaydi. Mana mana shu bundan xulosa nimaki, bu riskni davlatda o'sha ekonomikada riskni minimallashtirib u anaqaga erishgan, nafga erishgan. Bundan bizani hozirgi holatda ham analogiya olgan joylar bor. Mana Amir Temur davrida mana shu bo'lgan. Ipak yo'li kuchli rivojlangan, xavfsizlikni ta'minlagandan keyin kuchli rivojlangan. Chunki karvon maksimal xavfga ega bo'lgan tadbirkorlik bo'lganda u yo'lga tan olib, o'limini ham tan olib tadbirkor ketganda yo'lda. Вот.
Endi mana O'zbekiston o'zimiz qaysi 3-4 yil davomida hozir tadbirkorlik kuchli rivojlandi-da. Bu mana birinchi tezisimizdan kelib chiqqan anaqa. Bunga nima deb o'ylaysizlar sizlar misol shunga? Qanaqa nima ta'sir qildi asosan deb o'ylaysizlar shu 3-4 yil davomida tadbirkorlik kuchli rivojlanganiga? To'g'ri. Da. Risklar qisqardi valyuta. No bundan ham kuchliroqda. Yashang. Davlat to'g'ri. Valyutada aytdilar. Zo'r. Yana qanaqa? Lekin asosiysini Abdaz aka aytdilar. Davlat qo'lini oldi tadbirkorlikdan. Anuni kuchuklarni boylab qo'ydi. No, endi yopiq anaqa-ku. Chunki tadbirkorlikka garant bo'ldi prezident, aralashmaymiz, demaymiz dedi, rivojlaninglar dedi. Chunki haligi narsada qo'yib, prosta boylab qo'yib, ovqat bersa semiradi, no yaxshi ovqat berib, oyiga bo'ri boylab qo'ysa semirmaydi-da u qo'y. Xavotir olaveradi, olaveradi. Yaxshi boqsangiz ham semirmaydi. Mana mana shu joyi shotdi. Mana hozir kungacha bilasizlar, unaqa mashina aralashuvlar, mayda-chuyda anaqalar sal chetlatib qo'yildi. Endi nobodo obshiy bir anaqaga konsepsiyaga tegib ketadigan joy bo'lsa, o'tda da, конечно, u siz emas, kontrolsiz narsa bo'lmaydi. No asosan o'rta kichik biznesdan sal chetlatib qo'yishdi. Bu yildan darji mana qo'yib yuboramiz deshudi, hali bitta NDS bo'yicha tudar berib qo'yishdi tadbirkorlarga preduprediteni. Endi hozir dalshi ko'ramiz qanaqa bo'ladi bu. Men o'zim mana shundan deb bilaman rivojini, tadbirkorlik rivojini oxirgi 3-4 yil mana shu risk yo'qoldi-da. Как бы bu yerdan olib tashaldi, hali garantiya bo'ldi, shu tegmaydi. I halol ishlagan tadbirkor nalogini to'lab, daromadda bo'lsa bo'ldi, unga вообще plановая проверка, unaqa narsalar yo'q. Вот. Mana riskka o'zimizni hozirgi holatdagi misol bu bo'ladi. И mana sizlarga yana bir shunaqa savol, o'zingizlarning biznesingizda qanaqa risklar bor bo'lishi mumkin, shular haqida ham o'ylab ko'ringlar, agar xohlasangiz aytib ko'ringlar. Yana hozir dalchi case'da misol qilamiz uni, agar ayta olsangiz. Misolchi mana men Rahmatilla aka bilan gaplashdim, uzr. Ularda demping riski bor ekan. Misolchi ular jivachka chiqaradilar-ku. Mana jivachkani qo'pol qilayotganda to'r burchak dumaloq yoki uch burchak shakldagi jivachka desak-da, uch burchak jivachka chiqarsam bo'ladi-da. O'tdi bozorida bor-ku o'zi, uch burchak chiqaradigan egasi. Допустим, biz bilgan brendlar. Shat demping qilmay tushirib qo'yar ekan plintusga. Avvalo u bilan konkurent qila olmaydi birinchi kirgan odam. Bular 1-2 oyimda omda yuraladi, tirs yiqiladi. U keyin yana uch burchak jivachkasini narxini joy qo'yib ko'tarib qo'yadi. Bizda mashinalarni prokatga beramiz, kunlik prokatga. 3-4 ta strahovka kompaniyada strahovka qilamiz. Lekin strahovka qilganimizda agar u odam olib borib kimgadir sotib olsa, u mashinani ichsa bo'ladi. Mendan olgan mashinani sotib olish holatlari ham bo'ladi-da. Lekin bu sluchida strahovka kompaniya to'lay bermaydi. Mana mana shu katta risk. Nima uchun to'lay bermaydi strahovka kompaniya? Imini mashinani ichsa bo'ladigan bo'lsa. Endi Men bu hozir mavzuimizdan chetda bo'lgan bo'lsam, risk deganingizga-da qanaqa biznesda risklar mavjud degani, sug'urta to'g'risida shuni o'zimizni olishimizga to'g'ri keladi. Bu alohida katta tema, u katta balezni halan ko'taryapsiz. Uni alohida o'zingizga anaqa qo'yaman, ruxsat bersangiz. Chunki bu da, o'tta insiders kabi ikkita takoy gaplar ham bor-da, okey. Ha, executive deyman. Так, mana o'sha bizneslarda risklarni o'ylab ko'ringlar, допустим, konkurentsiya, mahsulotni, masalan, yaxshi ketmasligi yoki yana boshqa risklar bo'lishi mumkin. Uni o'ylab, uni tan olib, o'shani kontrol qilib yurish kerak-da, tadbirkor odam. Вот дальше endi yuramiz. Endi biz o'zbekchilikka kelamiz. O'zbekchilik men yomonlash niyatim yo'q, просто plus minuslari bor. Birinchi minusini ko'ramiz, keyin plusini ko'ramiz. Bizda o'zbekchilikda mana salbiy aspektlar qanaqa riskga qaratilgan. Salbiy joylari ham bor ekan deb, mana mentalitetda. Birinchisi risk xavfatari tanish va uni nazorat qilish zarur. Bu uni biz kelishdik, shu buni bilishimiz kerak, nazorat qilishimiz kerak. Endi bizda mentalitetimizda xavf-xatar haqida gapirish qoralanadi.
Napasing o'chsin deydi. E mashina urilatsa deydi, o'chir ovozing deydi. Lekin mashina urishlish mumkin-ku aslida. Mumkin-ku, masalan, bu u undan hech kim himoyalanmagan. I mana nafasing o'chsin deydi, nafasingni siqil, yaxshi narsa haqida gaplashaylik deydi. Mana mash mentalitetda bu narsa riskni boshqarishga mishayt qiladi bizaga. No. Riskni gapirmaslik bilan uni ro'y berish orasidagi bog'liqlik yo'q, korrelatsiya umuman yo'q. 0 ga teng. Agar shu hodisa yoki kimdir yiqilib tushish haqida vobshe unda vobshe bizga so'qoq bo'lardi-da, gapirmasdik vaqtida. Lekin baribir ham hodisa bo'ladi. O'sha yong'in bo'lsa yong'in bo'ladi, boshqa narsa bo'lsa boshqa bir qanaqadir hodisa bo'ladi baribir ham. Uni shu mash mentalitetimizda shu joyini tushki, uni i bu teskari ta'sir qiladi. Naborot uni gapirib nazorat qilish kerak. Ana o'shanda siz bunga ta'sir korrelatsiya o'tkaza olasiz. Siz uni taraddudini qilib qo'yasiz-da. O'sha yiqiladigan joyingizga anaqa to'shak tuzab qo'yasiz, degan qo'pol qaytganda. Qatki yiqilishimni bilganda men o'tga saloma to'shab qo'yardim dedi-yu, xashay. U mana bu narsa mana shu joyi bizda. No, buni endi общий bir понятие tarbiyam bizda shunaqa narsa bor. Bu o'zi yaxshi narsa, lekin biznesda bundan voz kechib, naborot bu haqida gapirib, bu haqida o'ylab, buni nazoratini qilib qo'yishimiz kerak. Bu salbiy taraf, ijobiy taraflari ham bor lekin. Hozir shu vaziyatga, xuddi shu vaziyatga zo'r gap bor. Nadeysa na lutshe, da dumaya plaxom. Ya'ni niyatingni yaxshi qilgin, lekin yomonlik haqida esingdan chiqarma. Так, yana fikrlar bo'lsa qo'shamiz. Bizi bu yerda hozir dialog, mana anaqa emas. Agar fikrlar bo'lsa aytsanglar, hammamizga foydali bo'ladi. Azaki yo'xshab. Mana men hozirga aytganingiz bo'lsa, nafasing o'tsin, nafasingni siqil deydi-ku. Alloh ko'rsatmasin, agar o'sha biznesda agar bir narsa bo'lib qolsa, birinchi bo'lib qo'lini bigiz qilib, ana aytmadimmi, bekor sen gapirding deb, hali odam aybdor ham bo'ladi keyin. To'g'ri. Azabaring. Ha, o'sha aybdor sirasi o'sha aytgani uchun o'sha bo'lib qolgan bo'ladi-da. Mash nafasing, nafasi. Sen gapirmagan endi bo'lmasdi degan holatlar ko'p bo'ladi. Lekin uni orasida bog'liqlik umuman yo'q. Yo'q, uni orasida bog'liqlik. Uni agar unaqa narsani bilganda uni lichni aerodrom bor odam bo'lardi, unaqa bo'lganda. Da. Mash salbiy taraf shu. Endi dalshi yuramiz agar fikrlar bo'lmasa. Birinchi ijobiydan ko'ra bitta o'zimiz bir satirический bir ana qilaylik. Mana o'sha riskni kontrol qilmagan odam mana shunaqa holatda bo'ladi. Bu yerda prятать голову в песок deydi. Boshimizni bekitib bu haqida gapirmaganimiz bilan biz riskdan himoyalanmadik. Вот. Ijobiy joylar. Bizning tarbiyamizdagi riskga qaratilgan ijobiy joylar. O'zingni ehtiyot qil, qo'shningni o'g'ri tutma. Risk nuqtai nazaridan. Bu juda zo'r anaqa, bu bizani himoya qiladi. U degani, o'zing ehtiyot bo'lib yur degani. Eshik bo'lsa eshigini qoplab yur. Boshqa bu maqol o'sha mentalitetimizdagi riskga qaratilgan ijobiy naf beradigan maqol. Buni biz ushlashimiz kerak, dastur qilishimiz kerak. Dalshi. O'g'irlikka sharoit yaratgan inson o'sha o'g'irlik ga sherik bilan mas'uliyatda barobar. Masalan, eshigingizni qoplab ketmadingiz, mashinangizda pul bor edi, o'g'irlab ketdi. O'zingiz ham aybdorsiz o'sha o'g'irligiga, o'sha jinoyatga o'zingiz ham aybdorsiz. Endi qonuniy tarafdan emas, o'sha mentalni anaqa tarafdan, falsafiy tarafdan o'sha mas'uliyatda siz ham javobgarsiz-da, sizga sharoit yaratdi. O'zingiz ehtiyotingizni qilib yurishingiz kerak edi. Ilaji biznesda ham xuddi shunaqa bo'lsa bo'ladi. Masalan, 15% predoplata bersangiz bo'lardi o'z shunga. Yo'q, mayli berardi, otdi 100% o'tkazib yubordi, yo'q ketdi. Undan ko'ra 15% predoplatangizda yo'q bo'lgani yaxshi edi shu molingizda. Ili realizatsiyada ham siz 10 ta barudni bersiz bo'lardi. Mayli 100 ta berib yubordiz, u sotib yeb aylantirib to'y-poy qilib yubordi. Shu yerda riskni kamaytirsangiz bo'lardi, shu 10 ta. Masalan, mana bu yerda yana shunaqa keyski, mana tovar sotadigan mana shu do'st klub a'zolarimizda qanaqadir shu o'zingizda risk management politika qilib qo'ysangiz bo'ladi. Men, masalan, mana Mirzoxdagi men deysiz, оборудованияni, допустим, 15 milliondan ko'pini bermayman realizatsiyaga deb qo'ysangiz bo'ladi menejerlaringizga. Bo'ldi, risk management shu. Zo'ri kelsa ham, mana men kelsam ham,
uzoqdagi aytsam Umidjon aka politika biz shunaqa maqtda ekzekutivni a'zoda biz siz bilan do'st bo'lsak men siyosatim shunaqa chunki menchi общий taraganda shunaqa taraganda riskim shunda 15% dan oshmaydi deysiz-da atom aytamanki okay 100 million beraverayim men javobman okay aytsam siz shunda bir xil joyda to'g'ri marjizdan voz kechasiz lekin bu yerdan risk joyini kontrolni qilib qo'yasiz-da вот mana shunaqa qiladigan bir fiksa risk managementdagi fikslarni qilib qo'ysak bo'ladi o'zimizda и так далее или же hujjatda qilsa bo'ladi buni misol uchun yana men misol keltiraman уже mana o'zi sunnatda bitimda misol uchun men fazlaganda bitim qilsam nimadir bersam или tovar или просто og'zaki bitimda guvoh bo'lish kerak и bitim bo'lish kerak qog'oz bo'lish kerak ko'pincha biz undan voz kechamiz а bu risk management bu ertaga bular bir qanaqadir aynib qolsalar man qo'limda qog'oz bor u bilan qayerdir boraman и плюс guvohim bo'ladi mana shu sunnatida-ku shuku а biz uni qilmaymizda u qilmaganimizda o'zimizda ayb bo'ladi o'zimiz aybdorimiz bo'ldi buni tafsilotida natijasida вот mana mana shu joylari ham risk management demak biza o'tdagi politikamiz ko'p mol bermaslikmi или же bitta assortimentdan mana buncha foiz deb qo'yasizmi bilmayman o'zingizni spesifikangizdan kelib chiqib a hujjatda mana bunaqa mana bunaqa hujjat yozib ber yoki поручитель ber deydi bir xillar maylida u поручитель qog'ozi o'zi bir parcha qog'oz chiqadi ishlamashi ham mumkin lekin bir xil payt shunaqa ishlab qolishi mumkin u kerak payt haligi muammo bo'lgan vaziyatda muammo bo'lgan vaziyatda любой kichkina qog'ozcha ham naf uraveradi telegramda yozgan bitta okeyingiz ham katta rol o'ynab qo'yadida mana bilasizlarmi risk kamaytirishadi ko'plar telefonda okay ana undan 10 ta yomdan 20 ta chiqarib yuboring desa telegramdan yozib yubor deysiz mirzohdagi to'g'rimi siz bu yerda riskni kontrol qilyapsizda ertaga xayol endi bu anaqa nestabilniy narsa-yu fikr shu joyda telegramda yozadi siz okay deysiz любой payt uni qarab mana o'rtoq mana bitta mana bu bitimga o'tib ketadida u telegram как бы договор tuzib yuboryapsizda avtomatim вот uzr aka siz misol tushadi ko'ngilga yaqin olkansizda bir-bir endi yoqildi shekilli menimcha уже o'tib ham ketib qoldi mayli gapiraman именно o'sha siz aytgan narsalar men o'ylayman bitta bizada emas hammada bor har bitta klientni klient deganda розничный клиент emas оптовый клиентlarida hammasini tarixi bor и unga har bitta klientga individual yondashib unga qanaqangi risk o'sha aytganingizdek qanchalik mahsulot bera olamiz unga hammasini yillik tarixi bor-da masalan 1500 ta klient bo'ladigan bo'lsa masalan bunga umidjonga bera olamiz masalan 1000 dollarlik narsa bu endi yaqindan tanishganmiz buni riski orqasida nima narsa turibdi azxon 10 mingga tortadi bu 50 mingga tortadigan narsalari bor-da endi men o'ylayman bu ham baribir o'sha risk siz aytganingizga misol deb aytganingizga bizada bor shunga o'xshagan narsa deb aytmoqchi edim a qog'ozda qanaqa risk mana shunaqa risk managementlar qilasizlar risk kamaytiradi qog'ozda to'g'risi bor yuristlar bilan уже gaplashib shartnomalarni qilganmiz lekin hali bu qog'ozga 10% ham o'tganimiz yo'q nimagaki ko'pchilik xohlashmaydi bizda hozir talab shunaqangi bozorni nimasi agarda qog'ozga ko'nsa menimcha 100% o'tkazib yuborsak bu nur ustiga nur bo'ladi да keyin sizga fikringizga qo'shimcha yana mana shu oldi sotdida grade qilishadi tadbirkorlar grade A grade B A B C qilishadi A ga допустим siz aytgandagi 50 million bemalol borsa bo'ladi потому что istoriyasida parod qilmagan B keyin yangi kelgani C laga ya siz oldin bir ozgina pulni o'tkazib qo'ying наоборот bizaga predoplata bilan keyin sizga mana bu qo'shimcha qila olaman bizada ham mana daily'ni kamida 500 ta 1000 ta kanstavor do'konlari oladi 20 yil bo'ldi почти 18 yil bo'libdi men qarich deyman ya'ni kimdir qarichi haftasida 1 millionlik mol oladi kimdir 10 millionlik kimdir 100 millionlik bir xillari bor oyda kerak bo'lsa 200 300 millionlik mol oladi o'sha hoji kam aytgandek endi bizaniki hammasi 100% перечисление menejmentga boshida kelgan odam 100% predoplata ishlaydi istoriyasi qaraladi yarim yil bir yil ikki yil masalan haftasiga 5 million to'lab turgan odamga uzoq bilan 5 milliongacha
kreditlarat qilish vakolati beriladi o'sha rahbarga. Ya'ni olib sotar ekan nimalarga? 100 million olib turgan odam haftasiga oyiga 100 million to'lab tursa, balkim o'sha ishonsa 50 million yoki 100 milliongacha berish ehtimoli bo'ladi. 1 millionga olib turgan odamga 10 million ham berib bo'lmaydi, chunki u 11 bor abarotidan kattaroq hisoblanadi. Bu ham mana shu tizim o'zi ko'rsatadi va o'sha yerdagi turgan rahbarga vakolat o'sha doirasida beriladi. Agar u to'la olmasa, bu vaqtida premiyasini ola olmaslik ehtimoli bo'ladi, ya'ni o'shani prosrochenni nimasi qilib KPI da o'tiradi. Da. To'g'ri, vakolat ham majburiyat ham qo'yiladi o'sha rahbarning bo'yniga. Da zo'r. Misol uchun darsh mana retaillarda bilasizlar hozir mana makro karzing keladi. Ular u narsani yechib qo'yganda uni yechmasa bo'lmasdi mana. Husan akam aytgan sistemada retailda ishlamay qoladi o'tdi. Chunki ular 3 hissa mol oladi sizdan. Siz tovar 3 hissa mol oladi. Bittasi prilavkaga, bittasi naqdda sotilgan, bittasi skladda. Keyin 4-sini tiqqaningizda 1-sini pulini beradi. Bular mana bu yerda maksimal risk management qilishi bilan bular baraka topyaptida. Agar u har bittasidan adbat deb o'tirsa, pastavchik bilan nonchimi yoki unchimi yoki qanaqadir Coca-Cola chimi, u tafovut bo'lib qolishi mumkin-da orada qatidadir. Yili skladga mol yetmaydi, boshqa pulda muammo bo'lib qoladi. Mana bular bu yerda maksimal deb buni eng kabalni usloviyasi desa ham bo'ladi. Karzinkalar katta valiga purchasing power kuchli degan, ya'ni to'lov qobiliyati kuchli bo'lganlar ular usloviga qo'yadi. Ular ham pastavchikka bog'liq. Masalan, bir xil pastavchilar hatto ular ham kerak bir deplata bilan ishlaydigan nimalar bor, mol beruvchilar. Taklif kalbasachi ko'p bo'lsa, kalbasachilarga usloviga qo'yadi yoki boshqacha suvchi ko'p bo'lsa, suvchiga mana shunaqa usloviy boshida kelishilgan shart. Masalan, bizda 500 ta 1000 ta kanstavarchi bo'lsa, Karzinka ham ichida bo'lsa, Karzinka bu key accountlarga kiradi. Ular bilan individual gaplar, ularda to'lov qobiliyatida muammo yo'qligi, ya'ni rating kattada. Ularga to'g'ri, birovga 100 so'm to'lasa 100 so'm mol bersangiz, unga bemalol 1000 so'mli molni ham bemalol nasiyaga ishlab 30 kundan keyin to'lashiga ham yura olishimiz ehtimoli bo'ladi. Chunki bu kecha ochilgan magazin emas. Ibularni savdo qilish qobiliyati ham va abiyon berish qobiliyati kuchli bo'lgani uchun ikki tomonga manfaatli bo'lsa, boshida to'g'ri kelishuv qilinsa, o'shanga yurilsa, har bir tomon o'zini majburiyatini bajaradi. Bu hammasi qog'ozda siz aytgandek har bir punktlari tushiriladi. O'shanga bu yerda misol ko'rsak bo'ladi, shu mana riskni maksimum jilovlaganda qarang qanaqa baraka topyapti. Bu o'sha tubigacha yetkazib qo'yganda 4-3 hissa mol sizdan oladi. Anaqa yo'q bo'lib qoladi. Ko'rdingizmi, Karzinka haqida yomon gapirmang. Mikrofon yo'q. Yo'q, faqat vaqtingiz. Sixrobaga. Bir. Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, Umid aka, mana hozir Husan aka ham fikr berdilar. Karzinka katta tashkilot, hurmatga sazovor, ularni to'lov qobiliyatida shubha yo'q debdi. Bizan soha poligrafiya juda ko'p tekstil kompaniyalari bilan ishlaymizda. Tekstil kompaniyalari shunaqa ekanki, ularni kerak bo'lsa shu bitta zakazni dumalatib qo'yar ekan. Kerak bo'lsa. Bitta dona zakazni dumalatib qo'yar ekan. Chunki masalan, minglab odam ishlatadigan korxona Rossiya bilan yoki Yevropa bilan ishlab turibdi. Million dollarlik zakaz olmasa o'sha zakazini. Masalan, yig'ib, skladda yig'ib kelyapti-da. Olmasa bo'ldi, uxladi. U tekstilchi polotnochidan qarz, ipchidan, bo'yoqchidan, bizaga o'xshagan furniturachilardan qarzdi. Bo'ldi, siz ming ular yillar davomida stabilni ishlab kelib turibdi. Javob beryapti gapiga. Masalan, ular ham so'raydi, 15% to'laydi, qolganini 60 kunda, 90 kunda to'laydiganlari bordi. Mana hozir bittikda vodiyda yoki men o'zimizni Toshkentda ham juda ko'p turklar. Turklarni o'zi turk bilan ishlamayman deyapti-da. Bizani bittikda konkurent tashkilotlar bor. Borsangiz, nima qilasan sen men bilan ishlayapsanmi desa, men u bilan ishlamayman dedi. Nimaga desa, u yaxshi emas deyapti-da. To'lamaydi. Turk o'zbekni aldashga o'rganib qolgan, lekin turkni alda olmayapti-da. Immuniteti bor-da. Shunga o'xshab, masalan, bizni ishongan, bizni yillar davomida ishlab kelgan tashkilotimiz bitta zakazini Rossiya olmagan edi, hammadan qarz. Qochib yuribdi o'zi. Shunga o'xshagan
lekin biz hujjatini qilib qo'yganmiz. Yozuv chizuvini hammasi qilingan. Pul yo'q bab. Ola olmaysiz. Da, mana mashinaqa muammolar bor. Yo'llarda. Endi bu katta muammo bizdan hozir endi rivojlanayotgan biznes anaqa davlatlarda shunaqa muammolar bo'ladi. To'lov bir-biriga anaqa, no sekin bu scoring tizimlar, mana shunaqa relay tizimlar bilan hal bo'ladi. Qanaqadir informatsionniy bazalar, buni informatsiya yechib tashlaydi. Tushunasizmi? Biz o'sha big data qilishimiz kerak edi. Shu Husan akamdan men agreytamiz. Bo'ldi, siz xotirjamsiz. Uni ko'rasiz-da. Masalan, uchun yevropaskiy, Amerikadagi bizneslar, Amerika biznes davlatda nimaga? Chunki ular big data qilib qo'yganda, tamom. O'tga adashib kirib qolsangiz, bir marta uxlatasiz bo'ldi tizimani. Boshqa uxlata olmaysiz. Shuna qilib qo'ygan. A bizda bitta hali turk siz uxlatadi, keyin kelib meni uxlatadi. Bitta kruq qiladi, baraka topib ketadi. Bo'ldi. Dalish yuramiz ruxsat. Yana bitta savol bermoqchiman. Agar esingizdan chiqib qolgan bo'lsa bir eslatib o'taman. Aziz Ahmedov Dubaydagi Tegirmon qarzlarni strahovka qilamiz. Degani. Biz ko'p unchalar o'shanda savol berganmiz. Ya Dubayda hammasi naqd desak, ulardan avvalo 6 oygacha nasiya ekan. Lekin o'sha nasiyani 90% nimi strahovka qilar ekanda qaytarib berar ekan. Birinchi masala hozirgi suhrob aytgandagi strahovka ko'taradigan bizneslar bor-da. O'sha bo'yicha shu yo'l ochilyaptimi yo'qmi? Strahovka masalasiga kelsak, hali sug'urta bozorining o'zini kapitalizatsiyasi biznesga mos kelmadi O'zbekistonda. Chunki tur bera olmaydi. Buni biznes aparati kattaroq. Agar bu narsani ochib yuborilsa, arig'ini sug'urta tizimini o'tkazib qo'yadi biznes. Chunki risk ham ko'p, i plus biz odammi? 987 kobalt. Bormi egasi? Bitta yo'q. Shunga Muzaffar aka, buni kuchi yetmaydi hali. A, yevropaskiy, mana bir xil yevropaskiy sug'urta kompaniyasi bitta polisi bilan 1 milliardlik kredit berib yuboradi banklar. Prosta polisiga. Bitta qog'oz, mana nomlarini Kafas deydi. Yana shunga o'xshagan yevropaskiy, yana asosan Germaniyada joylashgan. Bu mana agar riskga keladigan bo'lsa, Yevropa risklarni bo'lib olgan. Qishloq xo'jaligini Shvetsariya olgan. Germaniya finansiy risklar bo'lgan. Undan tashqari keyin qurilish risklari bor, uni boshqa Fransiya, boshqa davlatlar bo'lib olgan, ular gigantlarni yasab olganda, eng yuragi Angliyada turadi, Lloyds market deydi. Вот, o'sha savolingizga javob shu, что hal tayyor emas, agar ochib qo'ysa, 2-3 uncha butun sug'urtani dabdala qilib qo'yadi. Tayyor emas, tushunasizmi? Masshtabini tushuntirsam-da, hali u darajaga yetib kelmadi, biznes kitdan yetib olmadi hali. Sekin yetib kela. Masalan, sug'urta kompaniya ochish uchun hozir 1.5 million dollar kerak-da. Juda katta pul emas-da bu. Bir xilda 1.5 million dollar bir oyda aylantirib qo'yadi bizneslar. Bitta оборотini aytaman, foydasi nima? A o'ylang, u bitta sug'urta kompaniya 1 yilda 10 marta yopadi-da, agar risk ichida bo'lsa, 100% risk bo'lsa. 10% bo'lsa bir marta yopadi bitta biznes. O'sha 1.5 millionlik. O'shanga hali tayyor emas hali. Yana bitta savolim boyiga. Endi asosiy balnoy kasal temani ochib qo'ydingiz-da, shuncha hamma gapirardi-da. Ulug'boy hojini yozib etdilar, bitta korxonaga boramiz-da, qarz bo'yicha gapirgandan keyin hammamiz o'tirib bir yig'lab olamiz-da, keyin boshqatdan yana shu temani ko'taramiz-da. Ishlab chiqaruvchilarning ko'pi hozir Mirzoxtaga aytgandek, do'konlar ham daje dogovor tuzishga bergin, birga bir peritsiyani olamiz, peritsiyaga o'tkazasan, ofitsialni shot faktura beramiz desak, olmaydi-da. A bizda xususiy tadbirkor rasyotni shoti yo'q. Patribitorlar ko'p. Buni chek yozib berib qo'l qo'ydirib olamiz. Asadga muncha, masalan, Umid degan priyanikcha paloncha 100 qopini oldi, oldingi qarzi muncha, mana muncha qo'ydirib olamiz-da, lekin boyiga aytgan narsangizga qiziqib qoldik, qanaqa qog'oz qilib qo'ysa bo'ladi. Uni qarzi har doim kalibrlitsa qilib turadi, tepadan pastga. Masalan, 10 million bo'lishi mumkin, 50 million bo'lib ketishi mumkin. Men paloncha, pistoncha shunaqa shartnoma ertaga yuridik yoki o'sha biron bir joyda pul olish ehtimoli huquq tartibot organlariga o'tadigan bo'lsa, o'tadigan qanaqa hujjat qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda ikkita mutaxassisga tayanish kerak bo'ladi. Bitta yurist, bitta finansist. Finansist uni Mirzoxta ketganda limitlarni cheklab beradi. Оборотingizni ko'radi-da, допустим, 1 million aylantirsangiz, 10 ta
partneringiz bo'lsa 10% dan limit qo'yib beradi. AOP aytadiki, partner 10% nima kamu deganda, yo'q, menda sendan 10 ta bor. Demak, 10 ta import qilsang, men biznesimni yopmayman. Chunki u finans tarafdan, допустим, vilka qilib qo'yasiz 10%, o'zi оборотidan kelib chiqib, u hayron qoladi, nima degani bu 23 ming dollar nima bu deydi, ili 230 million nima balo bu deydi. Ishing bo'lmasin, bu mana qanaqa deb qo'yasiz. A hujjat tarafdan bitta yurist yonlab, o'sha kerak qonun ishlaydigan o'sha sud instansiyasiga olib borib keladigan u limitlarni biladi-da, sudda ham anaqa limitlar bo'ladi. Qanchadir minimalka, qanchadir minimalka, o'sha yerdan ikkita mutaxassis o'tkazib anaqa qilsangiz, biznesingizda shu bir kunda bitta xulosa qilib beradi. I o'shanda dastur qilib olish kerak bo'ladi. Limit bo'yicha bir, risk management bo'yicha i obязательно hujjat. Hujjat men yana eslataman, bu sunnat bu bitim. Men bitta bitim deganingizga misol, bitta tanishimga aytdim-da, o'rtog'imga bassen quruvdi-da. Bassen nech pul bo'ldi dedim-da. Nech pulga bo'ldi desam, a eslomadi-da, Telegramdan tashib yubordi. Qarasam, dogur, bassenchi u bilan dogur tuzibdi. Bismillahdan boshlagan, yo'q-yo, bir varoqda yozilgan. Men bassen muncha, ja anu mamnaga jacuzzi muncha, mamchi muddatda qilib beraman. Ikki taraf bir-birini aldamaslikka, halol anaqa qilishga anaqa qiladi. Ani quruvchi cho'zmaslikka va'da beradi. I qo'r qaro qoldi zo'rdi. Keyin o'sha bitimga qiziqdimda, qimmat bo'lsa ham o'shanda qildim. Lekin avlo men bilan bitim tuzmadi, qarang. Men ham talab qilmadim, tushunasizmi? Qiziq joy shunda. Вот. Но bu narsa sunnatda, bu zo'r, qarang, ham приятный. Ham приятный. Yo'q, qo'rqib qo'yishgan, chiroyli. Bir varoda. Вот. Shunga Muzaffarga u bitim shunga shu kulturaga kirishimiz kerak-da, mana bu hujjatga. Потому что u sunnatda. Вот. Dalsh yuramiz ruxsatinglar bilan, hali ozgina material ko'proq. Demak, bizani shu ijobiy aspektlarimiz shu, что o'zimizga ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'lgan maqollarimiz bor. Bu plus bizani. Endi dinimizda qanaqa anaqalar bor. Buni men o'zim diniy Niso surasida Alloh xudoni qilib beradi. Ilmimizni oshiradi. Mana shu joyda mana shu narsa aytilganki, qanday noxushlik etsa o'zingizdan sakramaydi 9-tardan. Agar mana mana shu, endi men buni sharhlamayman, o'zim fikrim Imom Buxoriy bilan barcha qo'l ostingizdagi mas'uldirsiz. Sizga mas'ulmiz. Biz uni taraddudini, ilmini qilib qo'ygan anaqalarim shu. Вот. Yo'l qoidasi. Yana o'shanga qaytamiz. Ofitsialni o'z yumsa, suyini oshirmaylar deydi-da. O'zingiz biznesingiz, o'z suy bundan men analogiya olamanda. Tezlik mamlakatda o'chirmash kerak. Chimis su qachon mintadan bitta, lekin to'g'ri kelmaydi ham. Asosan shu telefon bilan endi bu yerda rozi bo'lasizlar, ozgina negativ anaqalar amal qilib yursa, shu yo'lda ili yo'l shu yo'lda yurganingizdan ibodatda bo'lasiz u. Agar qama qadriyatni joy-joy qo'ysa, u ham ibodatga aylanadi biznes ham u. Ular fikrlari fikr. Bizimiz kerak degan bu yerda fikr. Taxminan sizlarga yetarli bo'lgan bilim kelishganimizdek bu juda keyin reja qilgandan keyin aniqlaymiz. Povestka dunyoda risk bo'lsin. Bo'ldi уже. Haligi bitta mashinani ikkita qil. Tushunasizmi? Risk desa, уже avtomat xayol keladi, keyin chuqurlashish ham shart emas-da. Bo'lsa bo'ladi. Har kvartal shu mailis qilganingizdan bo'ldi. Ha, yaxshi bo'ldi. Ikki marta mashinam buzildi, bir marta bir hafta, bir marta emasmi? Biz noto'g'ri xulosa quruq qaror qilmaymiz degan anaqa bo'ladi. Bu hammasi mana shu to'rtta narsani anaqa qilsak, bunaqa bo'lishi mumkin. Bu chunki strategistik keng yana hosila chiqadi. Kuzatib boramiz. Biznes xayolimizga yozib olish oson, 3-ga 3 yo'qotish hajmi. Masalan, o'sha mashinani keltirsak ham tablitsa hisob chiqasiz. Shu tablitsa hisob chiqqaningizda 9 tadan 10 ta yo'qotish olib kelish bo'lgan risklarda bular. Mashina ustida past ehtimolli va past bo'ldi. Masha tablitsaga savolasiz. Bu tablitsani nima shu tablitsada sizlar risklaringizni turish kerak. Chunki haligi mashinani ham biz o'rtaga qo'ysak bo'ladi, kallasishlaydi, boshqa. Ja qo'rqsangiz, bu 3 punktda turadi. O'rta ehtimolligi endi уже bilbon sochi 1 kun, 3 kun odgruzka qilmasangiz, ja mana qizil zona o'g'irlik, misol uchun, hajmi katta, bitta o'g'irlaganda normalni ketadi molni. Endi bu yerda siz nima qilasiz? Turadi. Bunga shart yuklis 24 soat uxlamaydi xullas, o'zi biladi nima qilish uni. Misol uchun-da, endi u finansiy tarafi uni oldini ol. Buni bittalab to'xtalib o'tilmaymiz. Dalsh yuramiz. Mashina har bitta riskni, har bitta shu top menejerga yuklab yuborasiz.
xavfsiz bo'ldi. Xomashyo yetishmasligi vaqtida boshqa uni ishlab chiqaruvchi to'pmay keltiraman. Risklarga ta'sirga mashinada. Risk qor yog'di gololyot. Birinchisi voz kechish. Bo'ldi, uni mashina haydamaydi. Voz qabul qildi riskni. Taqsimlash, bu yerda o'sha riskiz. O'sha qatdi bu xavf kamaytiryapti. Risk managementda mana mashina ikkita kam ehtimolli bo'lgandamiz, endi riskni kamaytiramiz. Endi xo'p, shu riskni taqsimlagan. Endi siz o'sha haqda menda bitta o'g'il bo'lish mumkin-ku. Masalan, lekin men xavani qilamiz, biz unda islomiy strahovga talab aytsa, kim bu riskni bilib o'yinlariga olaladi, bilib jamiyatimizda misol uchun 3% berishadi, 100% siz nima bo'lganingizda ham de, siz doplata qilmaysiz, lekin yana ikkinchi turda ikki xil nimasida-da. Lekin tradisionalda bu qayta bo'lib professional javob berish asosida bo'lgan sug'urta o'tdi, siz to'liz, u muddatda tugiga islomiy insurans ham bor-da, o'tdi. Misol uchun bu yerda ikki tepadagi qaymog'ini oladi o'chirib o'ziga. Xohlasa bu no shu bilan daromad qiladi, o'sha 1% qaymog'ini oladi misol uchun hozir. 1% sizlarga qaytarib beraman kelib. O'zimga oylik bu yerda da. Hozirda $30 beraman. Hasharda ko'pchilik u hodisa bizga bor kamaytir. Shu instrument. Sizlar o'zingizlar o'zingizlarning biznesingizlarda bitta katta riskni bitta riskni hozir bo'lib ko'rsatib beraman. Mol ketmashi, boshqa konkurentsiya, bilmayman. Babochka metodi. Mana o'rtada risk turadi. Nimaga kamayishi mumkin? Birinchisi nimarli bo'ldi. Xarajat oshib ketadi. Agar talabimiz kamaysa. Bizda mahsulotga mana shu oqibatli bo'ladi. Oqibat sababini i biznesga uni singdirishimiz bilan mijozlar mahsulotni o'shanga ham pasayadi. Tushum kamayishi olib keldi. Nima? Rivojlanish pasayadi, ta'sischilar norozi. Buni sabablari bu bilan kelamiz. Mijoz bor. Endi mijoz ilishi sifat past, mahsulot sifat past bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, dekompilyatsiya qilib tashadik, bu yoqqa ham yoyib. Endi xulosa qilamiz. Mana xulosa reputatsiyasi o'chirib qo'ysangiz bo'ladi. Bundan qo'rqadigan anaqalaringiz olasiz. Masalan, shu bank bilan rozilik bo'ladi, investorga biziladi. I bo'ldi, bu yerda tushundik, bu qizolimiz sabablarga. Demak, segmentni o'zgartir. Segmentingni o'zgartir. Qimmat bo'lsa, sibistoymasi tushirish qarorli bo'ladi. Вот. Alik bo'lishiga nima sabablar bo'yapti va nima kerak va uncha qiyin emas. Mana ma'minga fokus qaratib olasizlar. Shunaqa qilib 2 3 risk qilib olsanglar, urusilarga chotki dastur qilib nazorat qilaverasiz, bo'ldi. Вот. И yana qaytaraman. Ma'miyolariga qaramanglar, mana fokus o'rtaga qaratib. Eslab qo'yinglar bu qaramunda. Забота как дискуляшу расслабиться қиламиз. Мүмкін. Вот. Брайан Трейсиден сиз көз жетмаса, у риске барыштан воз кечин. Дух керек. Хоз дух торысы да емес, гана қылы бар. Вот. Интригасы нимадаки? Амты Брайан Трейсиден фикр етті. Мен маш адам хоз бу фикр мухозда фикр жазама. Бу хамма биласа, мен интродакшн қиламан, кириш, то что мен өзім как татбиркор хурмат қиламан деп адам. O'zbek, o'n joyi. Sardaraga da. Dalshini nima deyapti qaranglar. Biznes 90% smelosti, 10% Bu buqacha gapiraman, rosa kuladi. Xitoy kuladi ustimdan. Endi tezligiga rozimiz, sabr kerak va 100% aql bo'lib turib, mana asosiy bu yerda mana bu beryaptiki, xoy biznes, vash biznes тоже хороший, если хорошо работает. Endi rus tilini bilgan uchasini buni tahlil qilib ko'raylikda. Hammasiga javob beraman deganida bu. Bu любая degan so'z yomon biznes o'zi yo'q deyapti-da. Aytmoqchiki, bu degani riskga borsang, risk plan o'tinib-o'tinib aralab ol biznes, любой biznes yaxshi. Mana tip bosgin demoqchi bu. Endi o'sha o'zimiz pul ishlatilgan vaqt uchun emas. Ba'zi riskovat qilas, o'shandan marja topasiz. U tezisi ham bilamiz, katta pul vaqtla tadbirkor odam tavakkalchilikka tayyor turish kerak. Eng asosiy ilmi 4-xossamiz. Shu sabab bu odam shuni